Aziz obunachilar, akalar, Xudo xolasa bugun juma kun ayyomi hammaga muborak bo'lsin. Aka, bugun juma kunga Xudo xolasa bonus qilib narxlar o'ta suvdagi mana bunaqa narx tushdi, bu ham tushdi, aka. Xudo xolasa narx bomba bo'ladi. Videoni oxirigacha ko'rib turinglar, aka. Xudo xolasa bugun pulni bo'shashiga sotamiz. Xudo xolasa mollarni bir ko'rsatib qo'ying. Ye, joningiz sog' bo'lsin. Assalomu alaykum, Vodiy kanalining ashaddiy obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka uka, do'stu birodarlar. Chorvachi akalar, videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib, bittadan like tirsillatib bosib qo'yinglar, aka, like tekinu. Nima deymiz? Akalar, mana bunday chempion buqachalarimiz yetib kelgan. Yangi partiyalarimiz, Xudo xolasa, akalar. Narxini mana Abjabbor ukamizda ko'rdingiz, labzini oldik. Xudo xolasa suv tekin qilib beraman dedilar. Bugun bo'shashqa bo'ladi dedilar. Xo'p, videoni ko'p cho'zmaymiz. Abjabbor ukamizni o'zlariga yuzlanamiz, ma'lumotlarni o'zlaridan olamiz. Abjabbor. Aka. Uka, kelib oldingizmi? Rahmat. Kayfiyat qalay? Zo'r, Xudo xolasa bugun juma kuni, Xudo xolasa ko'tarinki kayfiyatda, Xudo xolasa bayrami biz uchun, Xudo Xudo xolasa. xolasa. Aka, mollarni bir ko'rsatib o'tib ketasiz, kattalardan boshlayveramiz, a? Bo'ldi. Obunachilar, Xudo xolasa mana bunday chempionchalarni olaman degan akalarimiz videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'rib turinglar. Xudo xolasa oxirida narx navolarni aytib beramiz. Mana bular buni. Joning sog' o'g'lim. Российский. Xo'p, yirikroqdan so'raganlarga mana bu yerda mana akalar yirikroq buqalarimiz bor. Xo'p, Abjabbor, bu yerda nechtasini bir qo'yib beramiz, uka? Aka, bu yerda 13 bosh. 13 bosh. Xudo xolasa 13 tasini olishadi, barakasini topishadi, Xudo xolasa rahmatini aytishadi. Joningiz sog' bo'lsin. Aka, molni yomoni yo'q ichida. Mana bitta ko'rsataylik. Mana ozg'in deymiz mana shu. Ozg'in mana. Ozib ozib ketmagan, просто semiradi bu. Plyusga Tepani kelgan, Xudo yeydi. xolasa. Mana shuni narxida qo'yib beraman. Otangizga rahmat. Aka, mana Joningiz. shu eng past narx bo'lsa, shuni narxida bo'ladi, Xudo xolasa. Otangizga rahmat. Xo'p. Bedirlarimiz qanaqa? Aka, o'lchadik. 1.5. 1.5 eng yirigi, akalar, mana. 1.5 eng pasti, 90 98 chiqdi, eng kichkinasi. Eng Qolganlari kichkinasi. 1 metrdan. Mana ular 1 metr plus. 1 metrga olishsa, 1 metrdan olishaveradi. 1 Qo'yaversa yo'q, metrdan a? olishsa mana. Bo'ldi. Mollarni ko'rsatamiz, Xo'p, aka. birinchisi. Akalar, mol yaxshilab ko'rinadi mana. Tulagan varianti qarang. Mol oyoq qo'llari uzun, Xudo xolasa. Ikkinchisi. Mana bularni ko'ring, joning sog' o'g'illarni chiroyligini ko'ring. Hop, ikkinchisi, uchinchisi, a? Uchinchisi. Mana bunisini ko'ring. To'rtinchisi. Beshinchisi. Oltinchisi. Yettinchisi. Sakkizinchisi. To'qqizinchisi. 10-inchisi. 11-inchisi. Mana shu uzoq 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 ekan, bu qarang. Yelka bilan belni qarang. Shuni oyoq qo'llari ham baquvvat 12-inchisi. ekan. 13-inchisi mana. 13-inchisi. 13tasini bir qo'yib beramiz, a? Bitta qo'yib beramiz, aka. Bo'ldi. Molda, aka, bitta bitta oyog'iga qarab, kalla boshiga qarab, ko'tlariga qarab olganmiz, pul sanaganmiz. Siz obunachilaringiz ham kelib, ko'rib olib, sinab bir haftagacha garantiyasi. Narx navosiga 3 kunga garantiya beramiz, aka. Molda, aka, Xudo xolasa boqishadi. Agar yemay qolsa, boshqa bo'lsa bir haftaning ichida mol bizniki, aka. Pullarni shitir sanab beramiz, qaytarib. Xudo xolasa sinovdan o'tdi, somonni uryapti, aka. Aka, siz obunachilaringizga Narxi. dangal dangal gapirib qo'yaylik. Hop. Bir joyga olsa, aka, arzon bo'ladi dedimmi? Hop, Agar videoni arzon boshida bo'lmasa, karlab aka, qo'ydingiz. Tortishasiz siz ham endi obunachilarga haligi qilasiz. Bir joyga olishsa 13,5 dan. Baraka, Aka, joning sog' bo'lsin. 13,5 million so'mdan bir joyga olishsa 13 million 500 dan. 13 million 500 dan ketdi. Bo'ldi. Obunachilar, mana bitta bir qator kalla pochchalarni ko'rsatib qo'yinglar. Xudo xolasa hammasi yaxshi. Mana. Xolasa, akalar, mana kalla pochchalari hamma yo'q joyida. Mana bir qator mana shu oyoq qo'llarni ham yaxshilab ko'ryaplar, aka. Kimga qaysi biri yoqsa, endi hali nima bular hammani sharoiti har xil, obunachilar, kimdir ikkita olgani sharoit yetadi, kimdir beshta olgani, kimdir hammasini olgani. Va xolasa orasida yaxshi ko'rinmabdi deganlar, mana bizni men olaman degan skrinshot qilib, Abjabbor ukamiz Telegramdan tashlasalar, отдельно qilib, video qilib tashlab berishadi. Xo'p, Abjabbor, keling, uka. 13 million 500 dan demang. Va'dangiz bilasiz, Xudo xolasa arzon sifatlisini chiqaraman deb. Har bitta videoyimda aytaman-da bu gapni. To'g'ri, aka. Qarang, 10 13 tami deb ayda? Yo 11 tami? 13 ta. 13 ta. Yo'q, 1 2 3 4 2 ta, 4 ta, 6 ta, 8, 10, 12, 13 ta ekan. Abjabbor. Xo'p, Vodiy yuzga obuna bo'ldim. Laykni bosdim, kommentariyaga otangga rahmat yozdim. Vodiy yuzdan telefon qilyapman degan aka uka obunachilarimizga mana uni hammasini bir joyga oldim deganga 13 million 200 ming so'mdan hisob chiqardim, chiqmaydimi? Yo'q, aka. Unaqa bo'lsa Dangali gap. Oz-oz oz-oz qoladi xolos aka. Molni suyug'i yo'q aka. Qoplamaydimi hozir? Aka. Keng bir vodiy yuzga Aka, bir yengil qo'yib bering. 13 tasimi? 13tasini bir joyga olaman deganga. 13 million 300 dan aka. Baraka, joning sog' bo'lsin. Otangizga rahmat. Obunachilar, Xudo 2 million xohlasa. 600 ming tashlab berdim endi. Aka. Yo, otangizga rahmat. Obunachilar, Xudo xohlasa telefon qilasizlar. Telefon qilsalar yana o'tib beriladi. Ha, Abjabbor, yana o'tib beradigan yeri bor o'zlariga. Aka telefon qilishsa o'tib beramiz. Qayerga o'tib beramiz aka. Vodiy bo'ylab o'tamiz aka. Dastlabkasi bepul. Nuqtani arg'amchisi bonus. Samarqand, Buxoro, Qashqadaryo shu vohadan telefon qilishsa yetkazib olib borib beramiz. 13tasini bir joyga oldim deganga Bir joyga oldim 12 ta viloyatga boraveradi. Hechga bo'lsa yetkazib olib borib beramiz. Ye, otangizga rahmat. Obunachilar, Xudo xohlasa mana ukamni labzini oldik. 13 million 300 ming so'mdan bir joyga oldim deganga Xudo xohlasa ozginadan yana xayri kamini qilib beradilar. Xo'p, navbatdagilar Abjabbor. Bu yerdan nechta? Aka bu yerda 8 ta ekan, ha? 8 Bo'ldi. dona. Xo'p, akalar, mana shu mollar Abjabbor narigi mollar ham tushaverar ekan mana shular bo'ybas. Tushadi aka. E? Tushadi-yu. O'chsa bo'laverar ekan. Nima deydi? Ayt, har doim aytamiz aka. Oz-oz xo'ram, hamisha xo'ram. Ha, yengilroq kelgan, yengilroq sotilaveradi. Ha. Puli yengil olganmiz. Mana bunisi ko'ring. O, birinchilar molga o'xshar ekan mana siz, ha? Ha. Yaltirar. ekan. Tuluvda, tuluvi kelgan, nima? Tula bo'lgan. Oq tumshuq. Mana shular ham aka. xudo xolasa qarab tursa, zo'r qilib. Mana endi o'tib ketmasa aytishadi. Mollar Mana shu mol xudo xolasa buni o'tib ketmasa aytishadi aka. Bo'ldi. Tuluvi kelgan. Xo'p, sen biroq sanavdan ham o'tkazib qo'yaylik. Mana shu Ikkinchisi. Obunachilar, xudo xohlasa 20 kun bir oy chiroyli qilib sababini qilsalaring yaltirab zo'r bo'lib qoladi. Mana bunisi ham o'zi boshlabdi, ammo yelkani ko'ring. Tuluvga kelgan aka bu. Voy, joning sog' bo'lgur. Orqa boshlari akalar, xudo xohlasa. Bunda ham mana hech qancha qolmabdi o'zi mana. Mana. Ikkinchisi, oltinchisi, Oltinchisi, yettinchisi, yettinchisi, sakkizinchisi. sakkizinchisi. Mana shu mana rosa tuluv deydi. Ha, zavodskiy to'qol shekilli shu. To'qol aka. Joningiz omon bo'lsin. Mana bir qator ko'rindi akalar molni orqa boshlari, oyoq qo'llari, kalla pochchalari xudo xohlasa ideal darajada. Aka anondaqa sir yurish qiladigan boshqasi ichida yo'q. Mana shu mollar. Prosta aybi ozroq, ozg'inroq. Mehrdalar. Mehr talab. Keling. Arzon olganmiz, arzon sotamiz. Nechi pul aka? 12 million 700 dan bir joyga ketdi. Baraka, joning sog' Yengil bo'lsin. bo'lsin. Aha. Siz obunachilaringiz maza qilishsa aka. Bo'ldi. Bugun juma kun ayyomi, xudo xolasa yengil bo'ladi dedimi aka? Buni qo'lni bering. 12 million 500 dan ketdi bir joyga. Baraka, ana shu narsani lekin kutib turgandim. 12 million 500 lardan bermasmikinlar? Vodiy obunachilariga deb turgandim. Cho'zmanglar aka, ko'pchilik o'tkazib ko'p anaqa boryapti-da. Videoni oxirigacha ko'ringlar. Ularda yana ham arzonroq bo'ladi. Bo'ldi. Obunachilar 12 million 500 ming so'mdan xudo xolasa 8 tasini bir joyga olg'onga chiroyli qilib yetkazib olib borib, kami ko'sini qilib berasiz-a? Xayrli. Beramiz. Telefon qilishsin bo'ldi. Olaman deb telefon qilishsa, kamini qilib beramiz aka. Otangizga rahmat. Obunachilar telefon qilaverasizlar, xudo xolasa. Bular bo'ybasi qanaqa bu bo'ybasi? Nima aytib o'tdik? 95 plyusdan olishaveradi. 98 ham chiqar mana uchtasi. Bolalar 95 dan olishaversin. Bo'ldi. Obunachilar bo'ybasini 95 dan 98 gacha-yu, lekin 95 plyusga ol, 95 dan olishsin, Abjabbor. 95 dan olishsin, 95 dan olishsin. Otangizga rahmat. 95 santimetrda olaverasizlar aka mana. Yeb ichchisi bor aka, xudo xolasa. Sinovdan o'tgan, somondan boshqa narsa yemaydi biznikida. Xudo xolasa nima narsa olib tashlashsin, yemasa mol bizniki. Bo'ldi. Obunachilar bilasizlar, savdogarlarga kelgan haligi bu somon bilan pahor berish. Rasaviyalik qilib beradigan bo'lsa, sulus berishi mumkin obunachilar. Mana bu yerda akalar endi chempionchalarga yetib keldik. Xo'p, bu yerda nechtasi bitta chiqadi, Abjabbor? 11 tasini bitta qo'yamiz. 11 tasini? Lekin mana shu mollar dangali gap, danga. Устроить qilmaydi mana shu qo'yayotgan narximga, bugungi narximga mana uchtasi устроить qilmaydi. Lekin pul bo'shashga sotamiz aka. Akalar qo'tirmas. Qo'tirmas, qo'tir deb o'ylayotganlar haligi o'g'ir tepasida haligi. O'g'irni tepasidagi o'sha trubami yo nimadir Taxtami nima bo'lsa Taxtami o'sha. nimadir Ana yeb shunga qo'ygan. teggan. Xo'p, bu yerda 11 tasini bitta qo'yaman dedingiz, Abjabbor? 11 tasi bitta. Bitta bo'ladi. sinovdan o'tkazib qo'yasiz. O'shani orasida mollarga yaxshilab ko'rsatib ketamiz. Akalar mana ko'rganlar. Janivar chiroyligini ko'ring. Aka, Joning sog' bo'lganda. hali gallan mollar bularni bilsangiz. Hop. Ana shuni siyir bolasimi deymanda yoki qo'yilganmi qara? Ko'rinishlari ham o'xshaydi-da. O'xshaydi lekin. Rossiyskiy порода ga o'xshar ekan jani. Mana bunisi ko'ring. Voy, joning sog'. Ikkinchisi mana nima O'ta bo'lyapti? polvon narsa ekan, shu ham, ha? Ayib polvonga o'xshar ekan. Qo'lni ko'ring. Ha, joning sog', mol ko'ring. Meni belimda Haqiq. Endi mana yelkasi. Yelkaning ko'ring. Yelka ham juda keng ekan lekin. Endi mana. Belki ikkita tuxum o'rnaydi. Hozirdan Hozirdan. joning omon bo'lgin. Mana buni ko'ring endi aka. To'rtinchisi. Shunisi qancha tushmagan ekan, tortilib Beshinchisi, turibdi. ha. Bu aramchi. Mana bunisini ko'ring. Voy, joning sog' bo'lgin. Oltinchisi. O'rqa qo'shlarni ham ko'ring. Sog' bo'l Janibek. Mana kallalari ham. Hop, mana bunisini ko'ring. Mana O'rqa bu boshni deyapti. ko'ring. Bu ham xuddi uni. Polvon narsa ekan shu buzuv. Yettinchisi, mana bu sakkizinchisi. Sakkizinchisi. Mana bunisini ko'ring. Ey, molda aka yomoni yo'q. Xudo xohlasa. Mana ko'ring. Akalar, Eston ishqibozlariga mana bunday Estonlarimiz tozasidan bor. Shu yelkani ham ko'ring, kengligi. Yelkasi ham keng. Hop, mana bunisi akalar. Mana. Uzunligini ko'ring. Mol Joning o'ta sog'. uzun Mana bunisini mana. ko'ring endi. Kichkina bo'lgan bilan lekin polvongina narsa ekan mana. Mana kallapochalarni bitta ko'rsatib o'taylik. Aka. Og'zi burni toza, xudo xolasa sinovdan o'tgan, yana bir qator uyga borgandan keyin bemalol silib olaverasizlar. Xo'p, Abjabbor, videoni ko'p cho'zmaylik aka. Bo'y basti qanaqa bo'ladi? Bo'yini bitta o'lchab ko'rsatib ham qo'yamiz. Hop, metrda olib keling bo'lsa. Realniy bo'lsin, ha shular aka. Biz olib kelib oldik, akalar, ozgina pauza bo'lib qoldi, olmaysizlar. Realniy o'lchab o'tib ketaylik. Necha aka? 90? 90 aka. 90 santimetr eng kichkinasi akalar. Hop, yirigi 95. 95. Bo'ldi. Hop, obunachilar, eng kichkinasi 90 santimetr. Metrda olib uyda mollaring bo'lsa solishtirib ko'raverasizlar. Yirigi 95 santimetr. Hop, Abjabbor, 10 bittasini bir joyga oldim deganga endi nechi puldan qilib beramiz uka bularni? Kelingchi, Bir joyga oldim deysiz. osh yegan qo'lingizni ushlaychi. 13 million 400 dan olsam bor Babar aka. 13 million 400 ming 13 so'mdan. million 400 dan. Bo'ldi. Obunachilar, Aka, hop, mollar unaqa ekan, bunaqa ekan, molni tushungan odam biladi. Mollar mollar yetsa aka, bulardan sifat ancha o'tib ketadi. Tushunmaganga mana shu mol. Xo'p, Abjabbor, kami ham bormi uka buni endi? Keling, meni obunachilarim o'tib berasizda chiroyli Bir qilib. joyga olsam, mana shu mollar pulidan ketyapti. Dangali gap. 13 million 200 dan olsam. Babar aka, joning sog' bo'lsin. 13 million 200 ming so'mdan. 13 million 200 ming. Telefon qilishadi, yana o'tib berasan. Yana o'tib beraman aka. Video davomida ham o'tib beraman. Lekin mana shu mollarni olishni uchtasini Hop. 13 million 200 dan olishsin. Tanlab olishga 13 million 200 ming so'mdan. Mana ularda aka ketaveradi. Lekin Bo'ldi. nari mollar, masalan, mana mollarni tanlab chiqarib olishadi-da hozir. Hop, tanlab olishga nechi pul? 13 million 200 ming so'mdan. 10 10 bittasini bir joyga oldim deganga nechi pul? Tas kitobni yop bo'ldi. Deyishganga aka. Hı. Dangal gap. Dangal gapir. 400 mingdan tushib beraman. 12 million 800 Babar aka, otangga rahmat, joning sog' bo'lsin. Obunachilar, 12 million 800 ming so'mdan hammasini bir joyga olganga xudo xolasa chiroyli qilib yetkazib olib borib beriladi. Bo'ylari 90 santimetrdan 95 santimetrgacha. Soni 11 dona. Tanlab olishga 13 million 200 dan dedingiz, Abjabbor. Aka mana shuni olishsin mana. 13 million 200 dan. Bo'ldi. O'qdim olishadigan bo'lsa, Tanlab olishsin. ye joningiz omon bo'lsin. Xo'p, nima deymiz? Akalar, biz videolarimizga yakun yasaymiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Vodiy yuzga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Xudo xolasa eng zo'ri, arzon, sifatli, garantiyalisi faqat Vodiy yuzda bo'ladi akalar.